İnsan hüquqları, erkinlikləri və qanuni mənfaatlarını təminləşdə Ombudsman İnstitutunun oranı və rolu beqiyasdır. Özbekistan Respublikası Ali Məclisinin İnsan hüquqları boyunca vakili tomonidan Amerika Qoşma Ştatlarının Xalqaro Dini Erkinlik boyunca komissiyası azaları iştirakıda təşkil etilgən uçuraşıda aynı mavzu muhakəmələr mərkəzində boldu. Tadbirda dastlab mehmonlarga inson huquqlari va erkinliklarini ta'minlash borasida yurtimizda olib borilayotgan islohotlar, xususan Ombudsman instituti faoliyatining takomillashib borayotgani haqida so'zlab berildi. Ta'kidlanganidek, mazkur tizimning tashkiliy huquqiy asoslari mustahkamlanib, inson huquqlarini himoya qilish mexanizmlari tubdan yangilanmoqda. 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasiga asosan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsman to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun qabul qilindi. Unga muvofiq vakilga inson huquqlari hamda erkinliklar to'g'risidagi qonun hujjatlarga rioya etilishi ustidan parlament nazoratini ta'minlashda yangi vakolatlar berildi. Xususan Ombudsmanning qonun ustuvorligi va adolatni qaror toptirishga oid huquqlari kengaytirildi. Shuningdek, Ombudsmanning joylardagi mintaqaviy vakillarning huquqiy maqomi va vakolatlari belgilandi. 2019 yilda bu borada qonunchilik tizimi yanada takomillashtirildi. Uchrashuvda prezidentimiz tomonidan sud huquq tizimini liberallashtirish, insonparvarlik tamoyillarining ustuvorligini, diniy bag'rikenglikni ta'minlash borasida ham keng qamrovli ishlar olib borilayotganligi misollar yordamida alohida e'tirof etildi. Muloqot davomida mazkur yo'nalishda mehmonlarni qiziqtirgan savollarga atroflicha javob qaytarildi. Mehmonlar bu yerda tashkil qilingan kichik muzey faoliyati bilan ham tanishdilar.